Dinimizde safar mashaqqatlari e'tiborga olinib, bir qancha masalalarda yengillik berilgan. Alloh Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yuridullohu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Sadaqallohul azim. Alloh sizlarga shariat ahkomlarini yengillatishini xohlaydi. Axir inson zaif yaratilganda deb marhamat qiladi. Demak azizlar, safar o'ziga yarasha mashaqqati bo'lgan. Endi to'g'ri, bizda biroz yengilroq hozir, lekin baribir mashaqqat. Jipda borasizmi, samolyotda borasizmi, kemada borasizmi, yumshoqgina bo'lib qimirlamasdan, lekin baribir mashaqqat. To'g'ri, avvallari tuyalarda, eshaklarda, otlarda piyoda yurib, ko'chada qolib, cho'lda yotib borilgan. Biz hozir bu holatda bo'lmasak-da, samolyotda borsangiz ham charchaysiz. Kemada, dengizda borsangiz ham charchaysiz. Bir viloyatdan ikkinchi bir viloyatni yumshoq qimirlamaydi degan mashinada borsangiz ham charchoq bor. Nima uchun? Xuliqal insanu da'ifa. Chunki inson zaif yaratilgan. Darrov charchaydi. Alloh taolo Qur'onda aytayaptiki, men o'zim yaratganman, bandalarimni ahvolini bilaman, shu uchun men sizlarga yengillikni xohlayman, qiyinchilikni emas deydi. Ana shundan kelib Alloh taolo musofirga bir qancha yengilliklarni bergan. Birinchisi namozlarni qasr o'qish. Qasr o'qish deganda 4 rakatlik farz namozlarni musofirchilikda biz qancha o'qiymiz? 2 rakat o'qiymiz. Shu masalada aytib ketish kerakki, musofirchilik qancha kilometrga hisoblanadi desa, fiqh kitoblarida xulosa qilib aytilgandiki, 96 kilometr bo'lsa yoki undan ziyodroq bir joyga chiqadigan bo'lsangiz, siz 15 kungacha bo'lsa, ya'ni 14 kunga niyat qilsangiz, musofir hisoblanasiz. Sharti o'sha boradigan joyingizda sizning uyingiz bo'lmasi kerak, ya'ni shaxsiy uyingiz bo'lmasi kerak. Deylik, siz hozir Toshkentda yashayapsiz, lekin o'zingiz Samarqand viloyatidansiz. Samarqand viloyatida ham uyingiz bor. Toshkentdan Samarqandning o'rtalig'i musofir yo'li. Siz faqatgina yo'lda musofir hisoblanasiz-da, o'sha safar yo'lida agar 4 rakatli farz namozga asr yoki peshinni o'qimoqchi bo'lsangiz, o'zingiz o'qisangiz 2 rakat o'qiysiz. Lekin masjidga kirib jamoat bilan imom shu joyni imomiga ergashadigan bo'lsangiz, 4 rakat o'qiverasiz. 2 rakat o'qib olib men musofirman demaysiz. O'zingiz o'qisangiz yo siz imomlikka o'tsangiz 2 rakat o'qiysiz. Sizga ergashgan muqimlar, shu yurtning odamlari esa siz 2 rakat o'qib salom berganingizda turib, u 2 rakatni qo'shib oladi. 15 kun yoki undan ziyodani qasd qilib borsangiz, yuqorida aytganimizdek faqat yo'lda musofir bo'lasiz xolos. U yerga borganingizdan keyin gasinsizda turasizmi, kvartirada turasizmi, siz musofir hisoblanmaysiz. Men musofirman deyishadi, lekin u musofir hukmida bo'lmaydi. Mana shu joyda ba'zilar savol beradi. Qora aka, biz borayotgan joylar hali nima 5 yulduzlik gasinsalar, shuni 2 rakat emas, shuni 4 rakat o'qib qo'ya qolsak bo'lmaydimi deydi. Biz javobimiz shu. Alloh taolo shunga buyurdimi, bizni aql yuritishga haqqimiz yo'q. Bo'lmasa mahsini ustiga mahs tortmasdik, tagini tozalardik. Alloh shuni buyurdimi? Bo'ldi, savol yo'q. Kim nima desa desin, mana biz ko'p safarga chiqamiz. 2 rakat o'qisak bor, xuddi bir namozni o'qmaganga o'xshaymiz-da. Shu qadar yengil bo'lib ketadi. Shu joyda 4 rakat o'qisak, bir 40 rakat o'qigandek bo'lib ketamiz. Bu mazasi shunda, uni qasd qilinmaydi, lekin 2 rakat namoz o'qisangiz shunaqa bir yengil bo'lasiz, shunaqa bir yengil namoz o'qigandek bo'lasiz. Alloh taolo bekorga buni yengillik qilib bermagan ekan deb o'rasiz. Endi sunnatlar borasida savol tug'iladi. Safarda sunnat o'qilmaydi, u bekor gap. Bu meni xulosam emas. 4 mazhabning fiqh kitoblaridan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh bir suhbatlarda aytib bergandilarki, Imom Shofiyda bormikan, Imom Molikda bormikan, Imom Ahmadda bormikan deb 4 mazhabni ham o'rganib chiqsam, birontalari safarda sunnat o'qilmaydi degan qavlda aytmagan ekanlar. Illoki safar mashaqqat bo'lib, yo'lda davom etish kerak yo qiyinchilik bo'lganda mayli, shunda ruxsat berilgan ekan. Lekin bemalol bo'lgan inson albatta sunnatni ham o'qishligi bu bor narsa. Ana endi keyingisi, hatto endi to'g'ri, hozir yuqorida aytganimizdek hammasi joyida, suv bor, vannalar, dushlar hammasi bor, lekin oldingi musofirchilikda bunaqa bo'lmaganda, ana shu uchun mahsi kiyadigan inson
muqimligida bir kecha kunduz ishlata olgan bo'lsa, musofirligida 3 kecha kunduz ishlatishga shariat ruxsat bergan. Demak, 72 soat bitta mahsi bilan o'sha mahsiga mahs tortib yurishingiz musofirchilikda ruxsat bo'ladi.